Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Dilining qayeridir biroz yorishgan, borgan sari tetiklashayotganga, har holda ul-pul narsani istayotganga o'xshardi. Komila xonaga tez kirdi. Nozimka, bo'ldi qilgin, dedi u. Qani, o'rningizdan turib o'ringchi. Nozima turish kerakligini bilardi. Turdi. Uyalib vannaxonaga o'tib ketdi. U yoq bu yog'ini to'g'rilab sochini tarab oshxonaga kirganda, oshxonada hayot isi ufurardi. Xonadondagi kechagi afg'orlikdan nishona sezilmasdi. Qodir Aliyevich hamon dasturxon tuzash bilan ovora, keltirgan kalla go'sht, no'xat va boshqa mayda-chuydalarni joy-joyiga qo'yar, qo'lida pichoq xizmat ko'rsatardi. U Nozima bilan qo'l cho'zib samimiy ko'rishdi. "Iye," dedi u ko'rishayotib. Opamizni kim xafa qildi? Yo og'rib netib qoldingizmi? Har qanday kulfatni aritish qo'limizdan keladi. U shunday samimiy ediki, beixtiyor Nozimaning ko'ngli ko'tarildi. Ayniqsa uning shunday odamning uni deb bir og'iz telefoniga Sirdaryodek joydan uchib kelgani Nozimaning o'zi bilmagan, tushunmagan, to'g'rirog'i anglayolmagan qadrini belgilardi. Anglolmasa ham ko'ngli o'sdi. Yaralari biroz malhamlandi. Nafis va nozik qaddini tiklab olishga ko'mak berdi. Beva ayollar erkak qo'lidan choy ichib, erk havosi to'la xonada o'tirib, xushchaqchaq gaplar eshitib, mehr ko'rishib o'zlariga keldilar. Ayniqsa Nozima yana hayot isini his qila boshladi. Unda shu qadar o'zgarish sodir bo'lishiga qaramay, Qodir Aliyevich bilan so'nggi yuz berajak gapga tayyorgarlik ham eshik etmoqda edi. U faqat, "Yo'q, men bu ishni qila olmayman," degan to'xtamga kelib bo'lgan edi. Xuddi shu qiyin nuqtani ularga vaqt hadya etdi. Komila o'z-o'zidan, "Men hozir," degancha ularni xoli qoldirdi. Ortidan oshxona eshigini zichlab yopdi. Qodir Aliyevich Nozimaga qaradi. Titrab ketgan Nozima, "Yo'q," dedi. "Men sizning qo'lingizni so'rayotganim yo'q," dedi uni darhol tushungan Qodir Aliyevich. "Nima bo'ldi o'zi?" Nozima sal o'ziga keldi va asta, "Hech narsa," dedi. "Mendan yashirmang, Nozima," astoydil so'zladi Qodir Aliyevich. "Axir akangizday bo'lib qoldim. Sizni hurmat qilaman. Sizni hech kimga koyitib qo'ymayman." Qodir Aliyevichning samimiy so'zlari, hatto "Akangizday bo'lib qoldim" degani Nozimaning furkak ko'nglini tinchlantirdi. U endi chap qo'li ustiga qo'yilgan Qodir Aliyevichning qo'lini ham siltab tashlamadi. U kutganday Qodir Aliyevich qo'lini o'z vaqtida tortdi. Samimiy so'z va harakat ularni ancha yaqinlashtirdi. "Siz nimadandir qiynalyapsiz," dedi Qodir Aliyevich. "Gohida shunday bo'lib turadi," dedi Nozima. "Mayli, inson uchun sharoit har doim bir xil bo'lmaydi," davom etdi Qodir Aliyevich. "Telefon qilgan chog'ingizda balki bir nimani o'ylagansiz, keyin esa qaytgansiz. Bu ham tabiiy bo'lishi mumkin. Qo'shnim ajoyib inson. Menga telefon qilib, telefonning tinimsiz 3 kun jiringlaganini, oxiri eshikni ochib kirib, siz bilan gaplashganini aytdi. Avvalo eslab, telefon qilganingiz uchun rahmat. Keyin mening sizga juda zarurligimni yetkazdi. Mening ham boshim osmonga yetdi. Hamda tashvishlandim. Ish bilan borgan bo'lishimga qaramay, u yerda tura olmay qoldim. Mana, hamma ishlaringiz joyiga tushibdi shekilli. Mayli, hamisha shunday bo'lsin. Faqat men bir gapimda qolaman. Ayniqsa, hozir menga juda yordamingiz kerak. Bu yaxshiligingizni men hech qachon unutmayman. O'zim xushchaqchaq ko'ringanim bilan ishlarim pachavan. Uni gapirib sizga og'irlik keltirishning hojati yo'q. Ayol kishini bilmadim-u, erkak kishi dod faryod qilib yurgandan ko'ra vaziyatni to'g'rilashga urinsa, erkak kishiga xos ish qilgan bo'ladi. Shuning uchun arzu dod qilishga mening ma'nan haqqim yo'q. Hozircha qo'li baland dushmanning bir kuni qo'li pasayadi ham. Endi sizga dohil gap. Ikki qizcha hozir qo'shninikida.
kattasi maktabga boryapti. Qo'shnimning xotini oqli ayol. O'sha qarab turibdi. Opamniki uzoq. Qizchalar ko'nishmayapti. Sharoitga moslasha olmayaptilar. Men Sirdaryoga ishga joylashmoqchiman. Endi bu viloyatda menga o'rin yo'q. Vaziyat shunaqa. Onasiz qizlarimga vaqtincha bo'lsa ham qarab tursangiz. Iltimosim shu eski iltimos. Qo'shnim sizlardan xabardor bo'lib turadi. Balki men bir yilda kelarman. Fikrim shunday. Rejalarimni amalga oshirmay yurtimga qaytib kelmayman. Mayli, hozircha haromxo'rlarning oshig'i olchi bo'lib tursin. Qizlarimni og'ir kunlarda boshini silaganingiz uchun Xudo bersa, qo'limdan kelsa, sizga bir umr akalik qilaman. Boshqa nima ham kelardi inson bolasi qo'lidan? Sizdan boshqa hech narsa talab qilmayman. Meni tushuning, iltimos Nozima. Hozir xo'p desangiz, boshimga tushgan katta muammoni hal qilgan bo'lasiz. O'zim uchun kurashishimda madad bo'lasiz. Men esa sizga umr bo'yi ta'zimda o'taman. Nozima indamay o'rnidan turdi. Oshxonada Qodir Aliyevichni qoldirib, xonasiga kirdi. Narsalarini yig'ishtira boshladi. Komila tushundi. Miq etmay qarab o'tirdi. Nozima unga xijolat boqdi-da, nima deyishini bilmay turib qoldi. Shunda Komila, "To'g'ri qilyapsiz," dedi. "Sizni yolg'iz qoldirib," dedi Nozima o'pkasi to'lib. "Men ham ketaveraman," hazillashdi Komila. Nozimaning bo'g'chasi darrov tayyor bo'ldi. Uni qo'lga oldi-yu, eshikka bir qadam tashlab to'xtadi. Komilaning bo'yniga osilib yig'lab yubordi. Ko'zlari namlangan Komila, "Men ham boraman," deya yupatdi uni. Ikkovlon oshxona eshigini ochganda, Qodir Aliyevich tik turgan holda kutib turardi. Kiyingan Nozimani ko'rib, ko'zlari yaltirab quvonib ketdi. "Men singlimni yolg'iz olib ketmayman," dedi xursand. "Qani Komilaxon, tez kiyining-chi?" Komila ko'nmadi. Qodir Aliyevich esa ko'nmaganiga qo'ymadi. Uchovlon tashqariga chiqishganda, xushyorlangan chaqa g'alati qarash qilib mung'ayib turardi. "Buni ham olamiz," dedi Qodir Aliyevich va chaqani bo'yniga ro'molchasini bog'lab yetakladi. To'rtovlon Qodir Aliyevichnikiga kelganida, tashqari kiraverishga suvlar sepilgan kamtargina hovlining ayvonida bir kishi uymalashar, ichkaridan uning ayoli bo'lsa kerak, kelishimlikkina istarasi issiq ayol "Kelinglar, kelinglar" qilgancha chiqib keldi. "Yakshanbada ko'chish yaxshi deyishadi," dedi o'sha ayol yana Nozimani go'yo taniganday ko'rishib. Mehmonlarni issiqqina shinam xonaga oldilar. "Yerga joy qilib qo'ya qoldim o'zbekcha qilib," dedi qo'l oyog'i chaqqongina haligi ayol. Hamma yakandozlarga o'tirib Fotihaga qo'l ochishdi. Yaxshi istak, duolar aytildi. Qo'shni ayol chaqqon dasturxon yozdi. Tayyorlab ulgurgan narsalarini birin-ketin olib chiqib dasturxonga qo'ya boshladi. "Kelinimiz, qo'shnimiz Risolatxon," dedi Qodir Aliyevich uni tanishtirar ekan. "Bu kishi esa xo'jayinlari Rasuljon. Bular yon qo'shni jon qo'shnilar. Dadamiz, oyimizni ko'rgan odamlar. Risolatxon sizlarni hech qachon zeriktirmaydi. Endi yoningizdagi Komilaxon Arziyevna, men borib yurgan maktabning hurmatli o'qituvchilaridan. Bu kishi mening singlim Nozimaxon, tarix o'qituvchisi." Shu payt tashqaridan uyqusirabroq ikki qiz chopib kirishdi. Ostonada to'xtashdi. Barchaga bir-bir qarab chiqishdi va og'izlariga barmoqchalarini solib turib qolishdi. "Iye, ko'rishmaysizlarmi?" dedi ularga qo'l cho'zib Qodir Aliyevich. Qizchalar uyalishib orqa burildilar. Kichigi birozdan so'ng dadasi tomon yurdi. Kattasi turaverdi. "Qani, siz ham kelinchi qizim?" dedi Qodir Aliyevich. Qizcha dadasi oldiga keldi. Kichigidek dadasi quchog'iga o'tirmadi. Dadasining yelkasidan tutgancha Nozimaga tikildi. "Keling menga," dedi Nozima qo'l uzatib. Qizcha darhol ko'ndi. Nozimaga yopishdi-yu, opichlab oldi. Undan keyin kichigi ham tashlandi. Hamma g'alati bo'lib ketdi. Erkaklar darhol tashqari chiqa boshladilar. Qodir Aliyevich o'zini tutib olib ichkariga qaytganda, ikkala qizi
Nozimaning ikki tomondan quchgan, konfet yeyishib, apoq-chapoq o'tirishar, ayollar gapga tushgandi. Qodir Aliyevich beozorgina o'tiribsizlarmi deya yonxonaga o'tib ketdi. Uydaligida uning izidan qolmaydigan qizchalar bugun tarki odat qilishdi. Qodir Aliyevich anchagina xotirjam tortdi.